Assalomu alaykum azizlar. Men bugun sizlarga ushbu qo'l mashinkamizga qanday qilib elektromotor qo'yish kerakligini qo'ldan kelgancha ko'rsataman. Mana bu chayka 142 mashinkamiz. Bu motor shuniki. Xuddi mana shunaqa bo'ladi. Yoni yo'qotgan bo'ladi. Ana bunday holatda turadi. Yi remeni o'tgan bo'ladi. Bozorga borib, mana shunaqa chayka mashinkani motorini so'rasalaringiz, ustalar beradi. Pedallari bilan, remenlari bilan olsalaringiz, keyin bu mashinkamizda mana bu yerda bolti bor. Mana shu boltini yechib, buni quloqni olib tashlaymiz. Mana yechib olib tashladik. Undan mana bunaqa ko'rinishdagi bolt chiqadi. Bu boltimizga shayba qo'yishimiz kerak. Bo'lmasa mana bunda qotirganimizda yaxshi ishlamay qoladi. Ko'p ichkariga kiradi. Men hozir mana bunaqa shaybani yakan shayba qilib qo'ydim. Hozir qotiramiz buni shu yerga. Mana qotirib oldik. Mana xuddi shunday holatda turadi motorimiz. Remenlari o'zi tushadi. Pedallarini bu yerga ulanadi. Pedallari hozir menda remeni pedallari bo'lmagani uchun ularni sizga ko'rsata olmayman. Lekin mana shu motorni qo'yib biz ishlatib ko'rganmiz. Ishlaydi. Elektr tokiga ishlaydigan bo'ladi. Ancha tez tikadi. Yaxshi tikadi. Shu sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa, agar mana shunaqa mashinkalarda elektrikaga tokka ishlaydigan qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu chayka mashinkalarda chaykani har xil turlari bor. Odatda motorlari bir xil bo'ladi. Shu remenini mana shu pastga tushirib ko'tarib, motor pastga tushirib ko'tarib, elektrika qilinadi. Uncha qattiq tortib qo'ymas kerak. Tikib o'radi. Etiborlaringizga rahmat. Sog' bo'ling.